Siz bundan tutup durasız ha. Bu da kovatlar bir yer kadar. Ya bu kolin. Ya böyle çap kolda böyle de o zaman. Çap kolda. Ben yani bozum onun kayman de. Hani bunda bu şey istedim. Çap kolda bunda şu da. Bunda. Takı değil şu kadar yoksa. Haa. Doğru. Hani zor iş işte. Çap. Tutturken de yapalım. Bir yere yemin. Az gel. Tutu yoksa işler oturmaz. Endi birinchi marotaba biz mana qanday tanishib ko'rishimiz. Hurmatli yurtdoshlar, har bir kasbning o'z egasi bo'ladi deganlaridek, demak hunarmandchilikning ham o'z sohiblari bor. Biz har qanchalik harakat qilmaylik, baribir bu narsani uddalay olmasligimiz mumkin. Hozir harakat qilib ko'rdim, baribir buni hozir buzib qo'yishim mumkin. Shuncha mehnatni demak yo'qqa chiqarishim mumkin. Shuning uchun ham hozir faqat demak bu asbob uskunalardan ishlatib ko'rishni o'rganib ko'rdim. Haqiqatan da bu ish juda ham zahmatli ish va mehnati juda ham o'ziga yarasha og'irligi bor. Shuning uchun ham aytaman, boya gapimni boshida ham takrorlab o'tdim. Har kim o'zini ishini qilgani yaxshi. Lekin bu ham anaqadir zerikkan vaqtingizda shug'ullansangiz bo'ladigan, demak, ish ekan desam adashgan bo'laman, chunki hunarmandchilikda shunchaki shug'ullanib bo'lmaydi, to'g'rimi? Uni albatta shug'ullangandan keyin unga qiziqish kerak, mehr berish kerak, chunki biror bir ishga mehr bermasangiz, u hech qachon bir go'zal holatga kelmaydi. Shunaqa azizlar, mana ko'rdinglar, mana hozir o'rgatishdi, mana bunday qilib ovozini qaylar, ovozini qanaqa yoqimlidigini. Ritm darsi bo'lardi institutimizda, aktyorskidan o'shanga o'xshab ketdi. Juda zo'r. Bu albatta sabr talab qiladi. Operatorimizga ham rahmat. Mana bundoq olib qo'ysangiz, mana meni qo'l mehnati. Bir necha soniyalarda mana shunaqa joy holatga keldi. Bu mana gullari bor-ku, hozir siz